Mani senga savolim bor. Bo'ldi, bering. Samolyotda 500 ta g'ish bor edi. Bittasi tushib ketdi. Nechta qoladi? 499 ta. Malades. 3 ta harakat bilan filni xolodilnikka tiqish kerak. Xolodilnik ochamiz, filni solamiz, и xolodilnik yopamiz. Malades. 4 ta harakat bilan xolodilnikka jirafani tiqish kerak. Xolodilnik ochamiz, filni olamiz, jirafani tiqamiz, xolodilnik yopamiz. Malades. O'rmonlarni shohi sher tug'ilgan kun qildi. Hamma hayvonlar tug'ilgan kunga kelibdi, lekin qaysi hayvon kelmadi? Jirafa. Nimaga? Chunki u xolodilnik o'tiribdi. Malades. Bitta kampir balchiqdan nariga betga o'tish kerak ekan. O't olaydimi? O't olmaydimi? O't oladi. Qanaqasiga? Chunki krokodillar tug'ilgan kunda-ku. Lekin u kampir o'libdi. Qanaqasiga o'lib? O'ylab ko'rchi. Baliqchilar ko'pmidi? Baliqchilar? Ha. Baliqchi emas, balchiq. Balchiq ko'pmidi? Yo'q. Haligi samolyotdan tushib ketgan g'ish bor-ku. Ha. Kampir bosib. Voy! O'libdi kampir.